Assalomu alaykum, bizni qadri baland, qadrdon mijozlarimiz. Sizlarga Ramazonni 5-kunigacha aksiya. Mana shu gilamlarimiz eni 3,5 metr bo'ladi. Bu yog'iga 30 metrlik rulon bo'ladi. Mana orqa to'qilishlari ham, sifatlari ham, xudo xohlasa, o'ta chiroyli bo'ladi mana. High tech stilda. Xohlasangiz milliycha, ham европейский, ham milliycha. Xohlasangiz, mana orqa to'qilishlari zich bo'ladi. И mana ворси ham qalin bo'ladi buni mana. Ворси bor, qalin gilam bo'ladi bu metraj. Mana bu tarafdagilarimiz ham shular Ramazonning 5-sigacha, Ramazonning 5-kunigacha mana shu gilamlarimiz 1 metri kvadrat emas, 3,5 ga 1 metri 165 ming so'mdan mana shu hamma gilamlarimiz. Bu yoqdagilarni ham ko'rsating-da. 3. Mana shu gilamlarimiz ham Samarqand, Turkiya совместный bo'limimiz ham и bular ham 165 ming so'm. 165 ming. И mana bularimiz ham. Bular hammasi 165 ming so'mdan. Materiali, sifati, xudo xohlasa, hammasi zo'r. Качество si eng zo'ri bo'ladi. Kelaverasizlar. Ramazonning 5-sigacha bizga obuna bo'lib, layk bosib kelishingiz kerak biz mijozlarimiz. Keyin shu hammasi 165 mingdan bo'ladi sizlar uchun, endi 3,5 metrlik.